Ayollarimizni to'yga boradigan bo'lsa, hozir go'zallik salonidan borib, go'zallik salonidan to'yga ketyapti. Go'zallik salonidan chiqqan xotinni eri tanimay o'tiribdi, kim ekanini. Shunaqangi kraskalarni chapalab, sochlarini jamalay qilyapti. Bu Xudodan qo'rqmaydimi bu? Qorunur Rashidni ayollari Zubayda, Alloh rahmat qilsin, mana shu ayol haramda o'zlarini xos xonalarida o'tirsalar, Qorunur Rashidni bir qullari shu haramga bir xizmat bilan, yumush bilan bilmagan holatda kirib qolgan ekanlar. Shu qul kirgan paytda Zubayda, Qorunur Rashid ayollari haramda boshyalang o'tirgan ekanlar. Boyaga qul kirgandan keyin chiq, nimaga kirding? Nega ogohlantirmading? Nega bir xabar bermading? Nega taqillatmasdan kirding? Chiq deb boyaga qulni chiqarib yuborib, boshiga ro'molni o'rab, shu bo'yi yig'lashni boshlabdi. Ey Parvardigor, men bu erkakka sochimni ataylab ko'rsatganim yo'q. To'satdan kirib qoldi, men bilmay qoldim. Agar bilganimda men boshalang o'tirmas edim. Parvardigor, meni azobga giribdor qilma. Erta shu gunohim uchun meni do'zaxga tiqmagin deb yig'laverib, oxiri nomahram erkakni ko'zi tushgan soch bilan Allohga qandoq namoz o'qiyman deb sochini qirdirib tashlagan tagimini. Bugungi ayollari sho'riga sho'ri to'kilmayaptimi? Sho'ri qurimayaptimi azizlar? Ro'mol o'ramay qo'ydi-ku o'zbek ayoli. Yana o'zi baloga yo'liqqani yetmaganda, o'sha to'yga ketayotgan paytda 7-8-5 yashar qizini ham olib borib turib, o'sha go'zallik salonida sochlarini jamalay qilib, kiprik ulatib, labini pomada bilan so'rab, qo'liga lak surib, o'sha qizni ham yo'ldan uryapti. O'zi Xudo urib bo'lgan edi, uni ham Xudo urg'izyapti. Erta nima bo'ladi bu? Millatimizning taqdiri, onalarimizning fazilati, onalarimizning sabri qayerda qoladi? Bir taqvimda o'qib qoldim. Bir inson aytadilar, bir do'stim bilan birga o'tirib, urush yillari, 40-45-yillar haqida gapirsak, o'sha do'stim yig'laydi. Nega yig'laysan? Urush haqida gapirsaysak, shu do'stimizning otalari urushga ketib qaytmagan ekan. Urushdan keyin ham kutilgan qaytmagan ekan. Shu urushda ketib qaytmagan insonni ayoli ko'chaga chiqadigan bo'lsa, "Bolam, men falon joyga ketyapman. Agar men yo'g'imda dadang kelib qolsalar chaqirginadir ekan. Bolam, men xolaynikiga ketyapman. Agar men yo'g'imda dadang kelib qolsalar chaqirginadir ekan." Bir umr mana shu hayotda o'tkazgan. Oxiri yosh bir joyga yetib, keksayib, kasal bo'lib to'shakka mixlangan, yotganda ham kasal o'zi. Bolasiga, "Bolam, agar meni shu dard meni bu dunyodan o'zi bilan olib ketsa,